man muhammad toza havda yomg'irdan keyin yurdik ko'zim shundoy olibi storga tushdi to'xta dedim faqat magazinda yuraveramanmi bir kirib o'zimga krossovka sotib olay ichkariga kirdim ichkariga kirsam voy dahshat, dahshat krossovkalar bor ekan ko'zim tushgan krossovkani qarilar, ho'p etib sakrab "Auf!" dedim chunki tishlari mani katta ekan Menga hamma krossovkalar yoqdi shundoy bitta krossovkani qo'limga olsam bilmayman signalizatsiyasi bormi сразу turk bola kelib o'zbekchalab nechchi razmer dedi o'zi 43-chi razmer keanman lekin uyalganimdan 40 dedim kutib turibman xudo sharmanda qilmagin deb qo'limga beradi qarasam basharamga qarab turibdi siz ketavering yani dedim keyin sekin bismilloh deb kalima qaytarib oyog'imni tiqib ko'rdim unaqasiga tiqdim bunaqasiga tiqdim keyin mana bunaqa o'lchab ko'rdim sig'ish kerak ediku deb qarasam singlim mo'ltillab turgan ekan bo'pti san olaqol manga sig'madi deb qo'liga bersam ko'zlarimni o'ynatib oyog'iga loppaloyi bo'li krassovm tushib o'tiribdi yana basharamga qarab qalay bo'lmadi dedim ko'zimni lo'q qilib xullas настроенияm yo'q katta sinimga krossovka oldim kichkina sinimga ham krossovka oldim Ata ko'zimga rosa yoqdi, lekin razmerim yo'q ekan manimcha sotuvchi bildi shekilli oyg'imni kattaligini qattandir 43 krossovka topib keldi fo xursandligimni qaranglar hidlab ko'rsam atirgulla hidlari kelyapti ichidan xursandman razmerlari 43. kiyib ko'rsam qoshiqqa ovqat solganday loppaloyiq xursand chiqib ketyapmiz chunki hammamizga krossovka topildi to'xta dedim nimadir esimizdan chiqdimi dedim voy bola qolib yu